2018 yılının 25 sentyabrda Prezident Shavkat Mirziyoyevning shaxsan tashabbuslari va sa'y-harakatlari bilan boshlangan ezgu ishlarning mantiqiy davomi sifatida El-Yurt Umidi jamg'armasi tashkil etilgandi. Har yili jamg'arma tomonidan e'lon qilinadigan ochiq stipendiya tanlovlarida vazirliklar va idoralar mutaxassislari, professor-o'qituvchilari, ilmiy tadqiqotchilar, asosan faol yoshlar ishtirok etib kelmoqda. Doniyor Nafasov Buxoro viloyati Qorako'l tumanidagi Qozon qishlog'ida tug'ilgan. 2001 yılda iqtidorli bolalar yozgi maktabi olimpiadasida, 2002 yılda Toshkent shahrida o'tkazilgan xalqaro tanlov olimpiadasida matematika fani bo'yicha birinchi o'rinni egallagan. Turkiyada o'tkazilgan olimpiadada sovrindor bo'ldi va yana shu yilning o'zida Buyuk Britaniyada hamda Yaponiya poytaxti Tokyo shahrida o'tkazilgan 43-chi xalqaro matematika olimpiadalarida ishtirok etdi. 2003 yılda Toshkent Moliya institutiga davlat test imtihonlarisiz imtiyozli ravishda davlat granti asosida qabul qilindi. Biz ushbu ko'rsatuvda Doniyor Nafasov hayoti va faoliyati haqida ham to'xtalib o'tamiz. Shu 2021 yılda ikkinchi bo'lib o'tgan stipendiyalar tanlovida mana g'olib deb topildim va Buyuk Britaniyaning University of Sussex oliygohida Fintech Risk and Investment Analysis, ya'ni moliya texnologiyalar, risk va investitsiyalar tahlili bo'yicha magistratura dasturida o'qib kelishga imkoniyatini qo'lga kiritdim. Avval borganlarimda olimpiadalarda borib qaytib qandaydir tasavvurlarga ega bo'lib qaytgan bo'lsam chet davlatlarda, bu borganimda iqtisodiy bo'ladimi, ijtimoiy bo'ladimi yoki sog'liqni saqlash boshqa barcha sohalardagi ta'lim sohalaridagi afzallik va qulayliklarni bevosita ko'z bilan ko'rib o'rganishga uzoq muddatli imkoniyat bo'ldi. O'sha o'qishga borish jarayonida ikkita o'g'lim, o'g'il farzandlarim maktab yoshidagi bolalar bo'lganligi uchun ularni ham olib borib ingliz tili maktablariga o'sha yerda o'zidayoq o'qishiga xohish paydo bo'ldi va oilamni ham olib bordim. Borganidan u yerda ta'lim tizimidagi shunchalik e'tibordan farzandlarimda juda ham bir ijobiy dunyoqarash shakllandi. Sababi biz u yerda ta'lim olish uchun arizalarni topshirganimda hamma arizalar onlayn shaklda topshirildi. Hech qanaqa bir borib hech kim bilan uchrashishimga zarurat bo'lmadi va bolangizni olib keling. Dushanba kun ertalab soat 9 da olib boryapman. Maktab direktori qarasam hali men tanimayman, lekin u inson o'g'limni ismini aytib qo'lini ko'tarib chiqib kelganiga o'g'limni yuzida tabassumini ko'rib men juda ham xursand bo'lib ketdim, ta'sirlanib ketdim. Haqiqatda u yerda har bitta o'quvchini bilib aytib direktor shaxsan o'zi murojaat qilishi bolalarda haqiqatda juda katta taassurot qoldirdi. O'zbekiston xalqining yuzimizda u yerda o'qiyotganimizda biz o'zimizni qanday ko'rsatsak, O'zbekiston yoshlari to'g'risida u yoqda shunday fikr paydo bo'ladi qolganlarda. Ayniqsa men o'qiyotgan kursimda juda ko'plab davlatlardan magistrantlar bo'lib, 12 taga yaqin davlatda magistrantlari bilan birga o'qidik. Bu jarayonda harakat qildimki, o'zbek yoshlari hech qaysi bir davlatlarni yoshlari bilim darajasidan qolmasligini ko'rsatishga harakat qildim. Mamlakatimiz va xorijda Doniyor Nafasovning maqolalari gazetalarda chop etib turiladi. Shuningdek, tijorat banklari risklarni boshqarish nomli monografiyasi muallifi va tijorat banklarida risklarni baholash va boshqarishda qo'llanadigan xalqaro mezonlar va standartlar o'quv qo'llanmasi muallifidir. Yangi O'zbekistonning yangi tarixini yaratish davrida xorijiy mamlakatlar bilan madaniy-ma'rifiy aloqalarni kengaytirishdek muhim masala O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasi hamda yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasida alohida yo'nalish sifatida belgilab qo'yildi. 2022 yılda mana o'qishni tugatganimizdan keyin University of Sussex Business School tomonidan bizni aynan departamentimiz bo'limimiz tomonidan yilning eng yaxshi studenti deb meni e'tirof etilganligi bu ham bir men uchun o'zbekligimni yana ham bir faxr tuyg'usini yana ham bir ko'rsatadigan menga omil bo'ldi deb hisoblayman. Jamoada liderlik juda muhim hisoblanadi. Aytganingizda hamma ham inson qilgan ishni inson qila oladi. Lekin jamoa bilan ishlab, ularni birgalikda bir jamoa bo'lib, bitta maqsad sari intildirish juda muhim ahamiyat kasb etadi. Bu har qanday sohada. Shuning uchun biz avvalambor hozir kredit axborotini davlat reyestrini yangi dasturiy ta'minotni yaratish ustida jamoamiz bilan birgalikda rahbarlarimiz qo'llab-quvvatlov asosida ish olib boryapmiz.
Buni albatta yaqin kunlarda ishga tushiramiz va bu o'z navbatida bank tizimida tijorat banklari uchun ancha yengilliklar yaratadi. Mana shu jarayonlarni avtomatlashtirish deb aytsak, shu avtomatlashtirish jarayonlarini tezroq amalga oshirish uchun jamoamiz bilan birgalikda jamoamga harakat qilyapmanki, lider sifatida ularni birgalikda shu maqsadimiz sari tezroq olib borishga. Eng yaxshi investitsiya bu ta'limga qilingan investitsiya hisoblanadi. Bilim olib kelayotgan yoshlarimiz hozir bugungi kunda barcha sohalarda qo'shni davlatlarga nisbatan O'zbekiston salohiyati yuqori ekanligini ko'rsatishga hissa qo'shyapti. Ko'ryapmiz o'zimizni birga o'qib kelgan tengdoshlarimiz orasida shu Elyurt umidi bitiruvchilari orasida ko'plab davlatlar uchun kerak bo'lsa master-klasslar o'tib berib yoki bo'lmasa ko'plab qo'shni davlatlarni fuqarolari O'zbekistonga kelib, O'zbekiston tajribasini o'rganib ketishga harakat qilayotganligini o'zi ham mana shu bir boshlang'ich, bir yaxshi natijalarni deb ochasi deb hisoblayman. Yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasining 50-chi maqsadida El yurt umidi jamg'armasi orqali erkin va ijodiy fikrlaydigan yoshlarni nufuzli xorijiy oliygohlarga o'qishga yuborish ko'lamini 2 barobarga oshirish. Bunda yoshlarning 50%ini texnik, aniq fanlar va IT sohalarga o'qitish vazifasi belgilangan. El yurt umidi stipendiya tanlovlarida ishtirok etib, raqobat qilib, g'olib chiqishga shu darajada raqobat kuchaydiki, men ko'rib hayron qolyapman. Hatto biz ishtirok etgan davrimizda ham bunchalik emas edi. Endi yoshlarni chetga jo'natib, o'qitib kelib, ulardan prezidentimiz nima kutishlari mumkin? Prezidentimiz shu ajratayotgan mablag'lar, shu xalqimizni, soliq to'lovchilarimizni to'lagan pullardan yig'ilgan mablag'lar bu shu xalqimizni ertangi kunni bugundan yaxshi bo'lishligi uchun xizmat qilish kerak. Shuni xohlayaptilar deb o'ylayman va borib o'qib keladigan yoshlar ham aynan qaytib kelib, o'zini o'sha o'qib kelgan sohasida egallagan eng ilg'or bilimlarni ish jarayonlariga tatbiq etib, O'zbekistonning rivojiga hissa qo'shishi mana shu narsa eng asosiy kutilayotgan natija deb hisoblayman. Ketayotgan yoshlar hammasi eng rivojlangan davlatlarga borib o'qib kelyapti. Ulardagi hech bo'lmasa shu hayot jarayonida ko'rgan ilg'or tajribalarni, ilg'or bilimlarni olib kelib O'zbekistonda joriy qilishini o'zi O'zbekistonning rivoji uchun kichik bo'lsa-da hissasini qo'shib borishi mana shu bizni O'zbekistonimiz ertaga yig'ilib-yig'ilib toma-toma ko'l bo'lar deydi. Ya'ni yig'ilib-yig'ilib O'zbekistonni barcha sohalardagi ilg'or qadam tashlashiga olib keladi deb o'ylayman. El yurt umidi jamg'armasi bugungi kunga qadar 1626 nafar mutaxassislarni, yoshlarni dunyoning eng rivojlangan mamlakatlarini nufuzli universitetlarida ta'lim olishi va stajirovka o'tashi jamg'arma tomonidan tashkil etildi. Mazkur jarayonlarni amalga oshirishda bevosita biz xorijdagi eng nufuzli universitetlar bilan hamkorlik aloqalarini o'rnatish, mazkur davlatlardagi eng yirik tashkilotlar bilan aloqalarni o'rnatish jamg'armaning asosiy yo'nalishlaridan yana biri hisoblanadi. Bugungi kunda aynan jamg'arma tomonidan 500 o'ringa mo'ljallangan stipendiya tanlovlari e'lon qilingan bo'lib, hujjatlarni qabul qilish jarayonlari bevosita bugun jamg'armaning rasmiy onlayn platformasida amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda dunyoning G7lik mamlakatlarida, jumladan Amerika Qo'shma Shtatlarida, Buyuk Britaniyada, Germaniyada, Kanadada, Ispaniyada, undan tashqari Fransiya yoki Rossiya Federatsiyasi kabi eng nufuzli davlatlarning 70ga yaqin oliy ta'lim muassasalarida jamg'armaning 479 nafar stipendiantlari bevosita 3ta ta'lim dasturi bo'yicha ta'lim olishmoqda. Bularning oldiga qo'yilgan asosiy vazifalardan biri dunyodagi eng zamonaviy bilim, tajriba va ko'nikmalarni egallashlari va o'zlarining sohalari bo'yicha yangi innovatsiyalarni o'zlashtirib O'zbekistonga qaytishlari va sohalari bo'yicha mamlakatimizdagi amalga oshirilayotgan islohotlarga hamohang mazkur islohotlarni oldida turadigan lokomotiv bo'ladigan, boshida turib amalga oshiriladigan mutaxassis bo'lish bu asosiy maqsadlardan biri hisoblanadi. Jamg'armaning 1089 nafar stipendiantlari malaka oshirish stajirovka dasturlari, magistratura, doktorantura dasturlari bo'yicha eng ilg'or bilimlarni o'zlashtirib mamlakatimizga qaytishgan
El yurt umidi jamg'armasi orqali xorijda o'qish istagida bo'lgan yoshlar jamg'armaga tez-tez murojaat qilishmoqda. Chunki jamg'arma stipendiyanti bo'lib, nufuzli xorijiy universitetlarning ilg'or xorijiy bilim va ko'nikmalarini o'zlashtirib, vatanimiz rivojiga o'z hissasini qo'shishni niyat qilgan yoshlar ko'pchilikni tashkil etmoqda. Endi jamg'arma hamkorlik aloqalarini kengaytirishda biz xorijdagi nufuzli tashkilotlar, universitetlar va turli xil kompaniyalar bilan hamkorlik aloqalarini geografiyasini kengaytirishdan doimiy manfaatdor hisoblanadi. Sababi aynan xorijiy oliy ta'lim muassasalarida o'qiyotgan har qanday yoshlarimiz O'zbekiston fuqarolari jamg'arma stipendiyantlarini o'qish jarayonlaridagi muammolarini, ularni o'qish xarajatlaridan turli xildagi grantlar, chegirmalar olish bu jamg'armaning asosiy vazifalaridan biri hisoblanadi. Dunyoning 90 dan ortiq tashkilotlari, xalqaro nufuzli tashkilotlar, oliy ta'lim muassasalari, eng nufuzli oliy ta'lim muassasalari bilan ikki tomonlama hamkorlikdagi memorandumlarga egamiz. Mazkur aloqalarning o'rnatilishi orqali biz o'qiyotgan stipendiyantlarimizni, ya'ni o'sha universitetlarda ta'lim olayotgan stipendiyantlarimizni o'qish xarajatlaridan, ya'ni davlat byudjetidan ajratilayotgan moliyaviy mablag'lardan imkon darajasida chegirmalar, ya'ni grantlar olishga harakat qilamiz. Ya'ni ularni o'qish xarajatlaridan 20% dan tortib 50% gacha bo'lgan jarayonlarda aynan tuition fee xarajatlaridan jamg'armani tanlovlari uchun, jamg'arma uchun alohida grantlarni berilishi bu mazkur universitetlarda jamg'arma orqali borayotgan stipendiyantlarni bir qadar oshishiga xizmat qiladi. Ikkinchidan, mazkur universitetlarda, mazkur davlatlarda jamg'arma stipendiyantlarining geografiyasini bir qadar kengayishiga xizmat qilmoqda. Jamg'arma bugungi kunda aynan mazkur yo'nalishdagi tashkilotlar va universitetlar bilan hamkorlik aloqalarini kengaytirganda asosiy urg'u xalqaro reytinglarda tan olingan eng nufuzli universitetlar, dunyoda o'sha top 100 talikka kiradigan universitetlar xalqaro reytinglarda va nufuzli tashkilotlar, o'sha davlatlarning oliy ta'lim vazirligi huzuridagi el yurt umidi jamg'armasi bugungi kunda aynan Yevropaning bir necha nufuzli tashkilotlari va universitetlari bilan, o'sha Oxford universitetidan tortib Buyuk Britaniyaning Reading universiteti, York universiteti yoki Amerika Qo'shma Shtatlarining George Washington universiteti, Arizona universiteti, Colorado State universitetlari, bundan tashqari Columbia kabi eng nufuzli universitetlar bilan hamkorlik aloqalarini o'rnatadi. Mutaxassislarni xorijda tayyorlash va vatandoshlar bilan muloqot qilish bo'yicha El yurt umidi jamg'armasi yaqinda Ispaniya universitetlari va oliy ta'limi bilan hamkorlik memorandumini imzoladi. Maqsad magistratura va doktorantura dasturlarida ta'lim olish istagida bo'lgan jamg'arma stipendiyantlari, shuningdek oliy ta'lim muassasalari o'qituvchilari va tadqiqotchilarining akademik va madaniy almashinuviga ko'maklashuvchi qo'shimcha hamkorlikni rag'batlantirish hisoblanadi. Bugungi o'tkazilgan tadbirning asosiy bir maqsadida alohida bir majoziy ma'no bor deyishimiz mumkin, chunki jamg'arma tomonidan bugungi kunga qadar dunyoning aynan Ispaniya davlatining nufuzli universitetlarida 20 nafar jamg'arma stipendiyantlarini jamg'armaning ta'lim dasturlari orqali ta'lim olishi va stajirovka o'tashi tashkil qilindi. Bu boshqa bir Yevropaning rivojlangan davlatlariga nisbatan Ispaniya davlatidagi stipendiyantlarimiz soni bir qadar kam. Aynan bugungi uchrashuv mazkur stipendiyantlarni mazkur davlatlarda ta'lim olish imkoniyatlarini yanada kengaytirish, Ispaniyaning nufuzli oliy ta'lim muassasalarida ta'lim olayotgan o'zbekistonlik yoshlar va mutaxassislarni, jumladan jamg'arma stipendiyantlarini sonini oshirishga xizmat qilishi shubhasiz. Bugungi imzolagan memorandumimizda aynan Ispaniya qirolligining aynan oliy ta'lim vazirligi huzurida ta'limni xalqaroylashtirish, aynan Ispaniya tashkiloti, bugungi tashkilot Ispaniyadagi eng nufuzli davlat universitetlarini nazorat qiladigan, ularni faoliyatlarini muvofiqlashtiradigan va mazkur universitetlarga aynan jamg'armani to'g'ridan to'g'ri olib chiqadigan tashkilot hisoblanadi. El yurt umidi jamg'armasi xorijiy hamkorlar bilan xalqaro geografiyani kengaytirishdan doim manfaatdor hisoblanadi. Deylik, rivojlangan Yevropa mamlakatlari, Buyuk Britaniya deymiz yoki Germaniya deymiz yoki Fransiya kabi eng rivojlangan davlatlarda jamg'arma stipendiyantlari bir qadar ko'proq o'qishadi. Lekin Ispaniyada ayrim sohalar borki, mazkur sohalarda aynan Ispaniya oliy ta'limidan o'rganadigan jihatlarimiz juda ham ko'p. Masalan, neft-gaz sohasi, konchilik sohasi, umuman qishloq xo'jaligini ma'lum bir sohalari, undan tashqari biotexnologiya, bioinjiniering yo'nalishlari bugun mazkur universitetlarda, mazkur davlat universitetlarida juda ham kuchli bilim bera olyapti.
ve İspanya oliy ta'lim muassasalari o'sha xalqaro universitetlar reytinglarida juda yuqori o'rinlarni egallaganligi mazkur tashkilot bilan biz hamkorlik aloqalarini kengaytirishdan yanada manfaatdor ekanligimizni asoslaydi. Bugun xalqaro maydonga yuz tutayotgan barcha jabhalarda yuksak natijalarga erishishni maqsad qilgan davlatimiz o'z maqsadi sari intiluvchan, serqirra, iste'dod va yuksak ma'naviy fazilatlarga ega, zamonaviy bilim hamda kasblarni egallagan, bugungi va ertangi kunimizning hal qiluvchi kuchiga aylanadigan yoshlarni tarbiyalash uchun alohida e'tibor qaratmoqda. Bu albatta kelajakda o'z samarasini berishi aniq.